Saudiya Arabistonida shunaqangi bir voqea bo'libdi. Ikkita aka-uka talashib, tortishib, urushib qoldi. Bu narsa sudgacha yetib boribdi-da. Sud ikki tomonni ham chaqirib, eshitib ko'ribdi. Qarashdagi aka-ukalar boylik talashmagan, mol dunyo talashmagan, meros talashmagan. Otasi olamdan o'tgandan keyin onasini kim boqishi kerakligi haqida talashib qolibdi. Aka aytibdi, onamga ko'p e'tiborni men beraman. Men yaxshi qarayman, onam men bilan yashashi kerak debdi. Uka aytibdi, seni yoshing o'tib qoldi. Sen onamga yaxshi qara olmaysan. Onamga men sendan ko'ra ko'proq yaxshi qarayman deb javob berdi. Sud onani kim bilan qoldirish kerakligi haqida bir qaror chiqara olmadi-da. Ikki tomonning ham gaplarini eshitib. Shunda onani o'zini chaqirishdi-da, onaga aytibdi, siz o'zingiz tanlang, qaysi o'g'lingiz bilan yashaysiz debdi. Shunda ona, men ikkalasini ham tanlay olmayman. Ikkalasi ham mening o'g'lim, ikkalasini ham birdek yaxshi ko'raman. Birovi chap ko'zim bo'lsa, birovi o'ng ko'zim deb javob berdi. Sud majbur bo'libdi o'zi qaror chiqarishga va onani kenja farzand bilan qoldiribdi. Shunda katta o'g'il shunaqangi ko'p yig'lagan ekan, uni gaplarini eshitib sud zaldagi hamma yig'lagan ekanda. Katta o'g'il aytgan ekanki, men Allohdan keladigan katta ajrdan quruq qoldim deb yig'lagan ekan. Shundan mana shu narsa sizlarga o'rnak bo'lsin. Hozir ko'pgina aka-ukalar onadan bezor, otadan bezor, ayolini gapiga kirib, otani, onani turtkilaydi, baqiradi, do'q-po'pisa qiladi. Qadriga yetmaydi. Sizlar ham mana shu aka-ukalardan o'rnak olinglar. Sizlar ham akalaring bilan, ukalaring bilan onamni, otamni men boqaman, men qarayman, men haqliroqman deb talashinglar, tortishinglar.